Aziz hamkorlar, mana ko'pchilik bolalarda siyib qo'yadigan, ya'ni enuriz kasaliga dori so'rashyapti. Mana bizada ko'pincha u siyib qo'yish kasali nimadan bo'ladi? Shamollashdan bo'ladi va miyadan bo'ladi. Mana lavanta kapsulasimiz asabni o'sha markaziy asabga ta'sir qiladi. Stress, depressiya, xavotir, charchovlarni olgani hisobiga bu o'sha miyadan bo'lsa yaxshi yordam beradi. Zaytun bilan massajli krem shamollashga. Zaytunni gijidan ham bo'ladi siyib qo'yish. Bu zaytunimiz, ya'ni yaprog'ining ekstratimiz, oliva ekstrati 5 tomchidan 10 tomchidan ichsa bo'ladi. 2 mahal ham gijani haydaydi, ham shamollashni olib immunitetni oshirib beradi. Massajli kremni qovoqlarni ustiga, pochkalarga sursa bo'ladi. Inshaalloh shunaqa kasallarga shuni tavsiya qilsanglar tuzalib ketadi.